ichimdagi sirlarni faqat sen bilasan. Kunlarim aytolmagan dardlarni ham sen eshitasan. Ba'zan kulib yuraman, lekin ichim to'la og'riq. Bandaman, ojizman, sen esa eng mehribon, eng buyuk. Ey Robbim, yo'llarim qorong'i bo'lsa o'zing yorug' qil. Umidim so'nayotgan paytda qalbimga nur sol. Qachon yiqilsam qo'limdan tutgin, meni tashlab qo'yma. Har nafasimda sening yordamingni his qildirmagin emas, his qildirgin. Ey Rahmon, ko'z yoshlarim behuda emasligini bildir. Har bir sabrim ortida go'zal hikmatlar borligini ko'rsa. Agar bu sinov bo'lsa, sabr ber, kuch ber, iymonimni mustahkam qil. Agar bu dard bo'lsa, shifosini ham o'zing ato et. Ey Alloh, yuragimni yengil qilgin, ichimdagi og'irlikni olgin. Meni o'zim ham tushunmaydigan holatlardan qutqargin. O'tmishimni kechir, xatolarimni affet. Kelajagimni esa rahmating bilan go'zal qil. Ey Zot, hech kimga aytolmagan gaplarimni senga aytyapman. Chunki bilaman, sen hech qachon yuz o'girmaysan. Qachon yolg'iz qolsam ham aslida yolg'iz emasligimni eslat. Qalbimga tashkin, ruhimga orom ber. Ey mehribon Parvardigor, meni o'zingga yaqin bandalardan qil. Duo qiladigan, shukr qiladigan, sabr qiladiganlardan qil. Yo'limni to'g'ri qil, qalbimni bond qil, niyatimni harom qil. Har ishda sening roziligingni topadiganlardan qilgin. Ey Alloh, bugun yig'layotgan bo'lsam, ertaga kulishimni nasib et. Bugun sinovda bo'lsam, ertaga mukofotini ko'rsat. Men senga ishondim, senga suyanib turibman. Ey Robbim, meni hech qachon yolg'iz qoldirma.